Yuzingizga nima surasiz? Yuzingiz juda ham tiniq ekan. Xodlaringizni bizga ham ko'rsating degan savollarga javob berib o'taman. Qizlar, qalaysizlar, yaxshimisizlar? Sizlarga bugun juda ham zo'r maskani o'rgataman. Yuzni oqartiradi, poralarni kichraytirib beradi. Shunaqa issiqlarga, shunaqa yozga juda ham zo'r maska. 2 osh qoshiq drojaga 3 osh qoshiq peroksidvodoroda qo'shdim. Men maskani 2 kishilik qildim. Sizlar bu maskani teng yarmini qilsanglar bo'ladi. O'zi bir haftada 2 marta maska qilaman. Bu yuzni tonini to'g'rilaydigan va yuzni oqartirib beradiganni haftani bir marta qilaman va keyingi videoga botox maska qo'yaman. Uni ham haftani bir marta qilaman. Yana bitta mendan sizlarga lifehack. Ertalab vohli turib 1 stakan suv ichib olib, keyin kunimni boshlayman. Va har kuni kech payt yuzimni mitsillarni suv bilan, penkalar bilan yaxshilab yuvib olaman. Maskadan keyin persikoviy yog' surib olaman. Prosmotr uchun hammaga rahmat. O'ng tomondagi serdechkani bossangiz juda ham xursand bo'laman. Kommentariy qoldirsanglar javob berib boraman.